Assalomu alaykum, hurmatli kitobxonlar. Bugun sizlarning e'tiboringizga Boqiy Mirzoning Tillafurush romanidan parcha havola etaman. Boqiy Mirzoning birinchi yirik nashriy asari sifatida Begoyim gazetasida bosilgandan keyin muxlislari yanada ko'paydi. Sababi asar hayotiy voqealar asosiga qurilgan. Boylik tufayli ikki ayol o'rtasida paydo bo'lgan nizo va dushmanlikni tasvirlar ekan, muallif hayotiylikdan chekinmaydi. Boylikka ruju qo'yish oqibatlari, inson fe'lida paydo bo'lgan salbiy o'zgarishlarni mustahkam axloqiy me'yorlarga tayangan holda tahlil qiladi. Xulosa chiqarishni esa kitobxonning o'ziga qoldiradi. Asarni o'qib ko'rgach, o'zingiz ham bunga amin bo'lasiz. Aziz kitobxonlar, Boqiy Mirzoning Tillafurush asari sizlarda qiziqish uyg'otgan bo'lsa, Sharof Rashidov tuman axborot kutubxona markaziga kelib mutolaa qilishingiz mumkin.